Saud oilasini saltanat qurib, davlat tashkil qilishligi Saud oilasiga dastak o'laroq ideologiya sifatida qabul qilganlari Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahullohning ideologiyasi bo'lgan. Qoshiqchini Turkiyaning elchixonasida, Turkiyadagi Istanbuldagi Arabiston elchixonasida o'ldirishdi. O'ldirib jasadini yo'q qilib yuborishdi. Yo'q, jasad yo'q. Ko'pchilik. Yo'qmay qolsa boshqalarni eshitirish kerak. O'zini tushunchasi. O'shaning uchun umri o'tib, nima haqida gap ketayotganini bilmaydi. Dinini kim qanday yeb ketayotganini bilmaydi. Kimga xizmat qilayotganini bilmaydi. Uni nima qilasiz? Qanaqa qilib tushuntirasiz unga? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, yaxshimisiz? Alhamdulillah. Yaxshimisiz? Allohga shukr. Alloh rozi bo'lsin. Ancha kutdim lekin. Na, salomatlik. Ustoz, men shu siyosatdan bermoqchi edim endi ozgina. Rozi bo'lasiz endi ustoz? Saudiya siyosatidan. Xo'p. Mana arab sheyxlar bor-ku, mana bilganimiz, mana men bilganim Usmon Xomis, Favzon degan shayxlar bor-a, bilasiz-a ustoz? Mana o'sha arab sheyxlarda iminda mana arab sheyxlar shu Imom Maturidiy bilan Ash'ariyni adashgan deyishadi. Bu ahli sunnadan emas deydi. O'sha sababi nima? O'sha iminda o'sha arab diyori o'sha Maturidiy bilan Ash'ariyni tan olmasligini sababi nuzuli nimada? Sabab nuzul Qur'onga oid bo'ladi. Sabab aytganmiz buni bir necha bor. Saud oilasini saltanat qurib, davlat tashkil qilishligi Saud oilasiga dastak o'laroq ideologiya sifatida qabul qilganlari Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahullohning ideologiyasi bo'lgan. Muhammad ibn Abdul Vahhabning ideologiyasi aynan Ibn Taymiya rahimahullohning ideologiyasini rivojlantirilgani. U kishi aynan o'shatdan ta'sirlangan. Ibn Taymiya rahimahullohni boshqa islom ummatiga qilgan xizmatlaridan ko'ra ko'proq o'sha Ash'ariy Maturidiylarni adashganga chiqargan tomonlariga, jihatlariga urg'u berishgan. Sababi nimaga sababi shunaqa desa? Chunki Usmoniy xilofati Maturidiy bo'lgan. Usmoniy xilofatiga qarshi yurish uchun fatvo kerak. Usmoniy xilofatiga bo'ysunishlik vojib. Butun ummat bo'ysunib turibdi. Muhammad ibn Abdul Vahhab Muhammad ibn Ismoil ibn Saud bilan birga bo'ysunmayapti ularga. Nimaga bo'ysunmayapsan? Savol bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Nimaga? Ha, chunki ular adashgan. Nimaga? Maturidiy aqidasida. Qattan aytayapsiz adashganligini? Ibn Shayx ibn Imom ibn Taymiya unday deganlar. Ash'ariylarga unday deganlar shu gapni qo'llab-quvvatlashgan. Mana shuning oqibatida siyosiy bularning barchasi. Siyosiy bo'lgan, hozir ham o'sha siyosiylikda turibdi hozir ham. Hozir ham o'sha salafiylikni targ'ib tashviq qilayotganlarning barchasi mana shu saroyga xizmat qilyotgan odamlar. Saud oilasining saroyiga xizmat qilyotgan. Shahzoda Salmon ochiq oydin chiqib aytdi. Biz dedi, vahobiylikni dedi, o'zi aytdi. Muhammad ibn Abdul Vahhab ideologiyasini dedi. Amerikaning yordami bilan butun dunyoga tarqatdik dedi. Endi to'xtashimiz kerak dedi. Hozir mutlaqo teskarisiga ketyapti ular. Teskarisiga yuribdi hozir. O'zi aytdi, og'zi bilan aytdi. Rasman bu, rasmiy gap bu. Biz dedi, rasman buni dedi. Tarqatdik ideologiya davlatning ideologiyasi edi. Hatto Amerika o'zi aytdi, Tramp aytdiki, 3 kun himoya qilmasam yiqilasan dedi. Qoshiqchini Turkiyaning elchixonasida, Turkiyadagi Istanbuldagi Arabiston elchixonasida o'ldirishdi. O'ldirib jasadini yo'q qilib yuborishdi. Yo'q, jasad yo'q. Shu masalalarda birinchi bo'lib Salmonni himoya qilib chiqqan odam Netanyahu. Bular o'sha Usmoniy saltanatga qarshi
bu davlatni tashkil qilishgan edi, tashkil qilishgan edi. Bugun bechoralar o'sha Maturidiy adashgan, biz salafga ergashyapmiz deb salafiylikni o'ziga nisbat berayotgan bechoralar bilmaydi qaysi saroyga xizmat qilayotganini. O'sha saroyga xizmat qilyapti. Endi bu deganda hammalarini bir qopga tiqishimiz to'g'ri emas. Bu Makkada, Madinada juda ham chuqur ahli ilmlar, ulamolar bor. Shunqitiylar bor, bir qancha ulamolar. Mazhab masalasiga hozir kimlar bor imminda ustoz? Ko'p ulamolar bor, nomlarini men yonma-yon sanab aytib ana tugata olmayman. Lekin aynan siz sanayotgan ulamolar, siz sanagan ulamolar, ular salafiy ulamolar. Salafiy ulamolar. Imminda o'sha Saudiyada bormi o'sha siz aytayotgan mana ahli ilmda bor yaxshi. Bor, bor. Yutuk allomalar bor Saudiyada, Saudiyada siyosat oldin turadi dindan. Dini davlat o'zi. Dini islom ummatini tamsil qiluvchi davlat. Lekin ulamolar siyosatga qarshi gapiradigan bo'lsa, boshlariga problema keladi, muammo keladi. O'tdagi muammo siz bilan bizga o'xshagan muammo emas. Masalan, bizda muammo bo'lsa, Alloh ko'rsatmasin, qamashadi. Misol uchun deydik, ulamolarni qamaydi, quvg'in qiladi, ularda rasman osadi. Agar siyosatchilar shu masalalarda kelishmay qolsa, osadi, o'ldiradi. O'shaning uchun u joyda hazlakan emas, bir gapni gapirish juda bemalol emas. O'sha tomonlarini e'tiborga olish kerak. Bu haqida ko'p gapirganman, bergan savolingiz javobi bor edi, yana muxtasar to'xtaldik. Javob bor, yana mana savol o'tmoqchiman ikkinchisiga. Saudiyada o'sha imni Makkada namoz o'qilmaganda kofir deb aytishadi. Yo'q, u ham mutlaq emas. Ahmad ibn Hanballi qovulini olishadi deb aytgan edingiz-ku, Alloh a'lam. Shu ana bir qovulga qarab. Yo'q, u ham ikkita qovuldan bir qovul. Ta'zir sifatida aytilishi mumkin. Ahli sunna val jamoaga ko'ra jumhur aytadiki, namozni takasulan tark qilgan odam kofir bo'lmaydi. Gunoh kabira qilgan bo'ladi-yu, kofir bo'lmaydi. Biroz ya'ni chuqurroq masalalarni tushunyapsiz. Unga alohida mavzu qilamiz. Yo, endi so'ramoqchi bo'lganim. Yo, meni qiynagan savolni endi Alloh taqdiri bilan shu imkon bo'ldi savolga. Endi meni qiynagan savol mana o'zingiz ko'p tushuntirgansiz takfir masalasini. Allohga shukr, tushunaman, bilaman, dalillar kuchli, hammasi. Lekin imminda shu Saudiyada, shu Makkani atrofida Ahmad mana men aytgan Arab sheyxlar hammasi namoz o'qimagan kofir. Undoq, mundoq deb aytishadi-da, ko'rganman, ma'ruzalarni ham eshitganman. U zajir bilan bo'ladi. Biradigan bolalar ham shunaqa deydi, kofir, namoz o'qimagan. U zajir, zajir bilan, lekin e'tiqodan emas. U zajir bor, zajir. Makkada, Madinada shunday joyda namoz o'qimasa, bunaqa zajir qilishadi. Zajir deydi buni, zajir. Lekin e'tiqodan jumhurni fikri bor, bu ilmiy masala. Uyoqda jazo bormi? Agar namoz o'qimaganga jazo bormi misol? Jazo bor, jazo bor. O'lim jazosi yo'q unaqa. Jazo bor. Jazoni davlat belgilaydi. Kofir bo'lding deb. Yo'q, yo'q unaqa. Davlat belgilaydi. Ha, ha. Keyin ustoz mana anaqani aytyapsiz-ku, Lawrence keyin nima edi? Gertrude Bell. Gertrude Bell. O'sha ma'lumotlarni qayerdan olgansiz? O'sha so'ramoqchi edim. Misol biz ham o'qib, u kimga ko'rsatishga aytasiz. Misol hozir rostdan aytaman mana u kimga aytsangiz, misol sizni ustoz deb bilaman, ahli ilm, u kimga aytsangiz, abrorni eshitasanmi deydi. Faqat abrormi? Yoki faqat abrormi? Mana shuda ma'lumot keldi. Ustoz mendagi ma'lumot aytyapti desa, endi faqat bitta odam eshitib turish kerak emas-ku deydi ko'pchilik. Yoqmay qolsa boshqalar eshitib turish kerak. O'zini tushunchasi. Bu haligi qovun ekkan odam, boshqasini ham eshitish kerak. Qovun ekkan odam qovuni sotilmay qolsa imom oldiga borib shu qovunni foydalari haqida ma'ruza qilib bering debdi. Ma'ruza qilib bergan ekan bu o'zi olim emas-da o'zi bu. Deb uni yomon ko'rib qoldi. Shu qovunni foydalarini gapirib bergan domla topguncha boraveradi-da bular. Qovunchilar ular, o'shaning uchun e'tibor bermang ularga. Bu hozir
suhbatimizga aloqasi sal yo'qroq eshitmasin bizni. Biz men shaxsiy gapimni men hech kimga tiqishtirayotgan joyim yo'q. Bu ma'lumotlarni o'qish kerak, o'qish kerak. Har bitta kitobni o'qish kerak, aqidani sog'lom qilish kerak, ma'lumotlarni tekshira bilish kerak. Ular TikTok o'ynab o'tiribdi, o'sha bolalarni yaxshilab surishtiringda. TikTokda Necrona bro, no Necrona bro ni ishda o'tiribdilar. O'shaning uchun umri o'tib, nima haqida gap ketayotganini bilmaydi. Dinini kim qanday yeb ketayotganini bilmaydi. Kimga xizmat qilayotganini bilmaydi. U nima qilasiz, qanaqa qilib tushuntirasiz unga? Unga nima deysiz? Sen deysiz, yuraver. Salomun alaykum deysiz, bo'ldi. Boshqa gap yo'q. Shuning uchun kitob o'qish kerak, doim o'qish kerak, vazifa bo'lish kerak. Qur'ondan kunlik vazifangiz bo'lsin, hadisdan kunlik vazifangiz bo'lsin, adabiyotdan kunlik vazifangiz bo'lsin, arab tilidan kunlik vazifangiz bo'lsin. Lug'atdan kunlik vazifangiz bo'lsin, fiqhdan kunlik vazifangiz bo'lsin. Adabiyot o'qing, she'riyatni o'qing, siyosatni o'qing. Kuniga o'qing. Bir kun kerasiz shu masalalarni o'rganishlikka. Oching kitoblarni. Til qaysi tilni bilasiz? Tilni o'rganing. Tillarni o'rganing. Har bizda yo'q kitoblar boshqa joylarda bor axir. Xo'p, rahmat sizga ham. Men biroz charchab qoldim. Shunga ustoz rozi bo'lasizlar. Ustoz yana bir 2 sekund. Mana Kitobi Tavhid bilan mana ustoz aytasiz o'zingiz, Kitobi Tavhidni kim o'qidi deb misol imomlarga ham aytdingiz. O'sha Kitobi Tavhid bormi bizda? O'zbekistonda bormi? Bor. Arabchada, o'zbekchasi endi chiqdi. O'zbekchasi bormi? Yo, endi tarjima qilishyapti. Chiqadi u ham tarjimasi. Mana shu Fiqhul Akbar, Fiqhul Akbar, Kitobi Tavhid shu hamma mujtahidlarni, shu ulamolarni kitoblari bormi bizda? Bor, bor, hammasi bor. Katta masalalar-da? Bor, bor, hammasi bor. Arabchasi faqat. Arabchasi, o'zbekchasi ham bor, sekin-sekin chiqyapti, sekin-sekin. Ana bir sizning kitobingizni eshitdim, shu salafiylarga raddiyami, Alloh xolam, o'sha kitob nomi nima edi, ustoz? Yo, mening kitobim emas u. Kimdir yetib qoluvdi? Yo, mening kitobim emas. To'liq nom. Mening kitobim emas. O'shdagi bir bola yetuvdi. Yo, yo, u Botirjon domla yozdi uni. Botirjon. Sizki emasmi? Yo, yo. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Savol bergan birodarlarimizga alohida tashakkur. Savol beraman deb muddat kutib o'tirib savolga ulgurmagan birodarlarga ikki martalab tashakkur. Bizni ma'zur ko'rasizlar, inshaalloh robbil alamin. Kelasi suhbatlarimizda yana savol javoblarga alohida urg'u beramiz. Biroz charchab qoldim men, ertalab 2 para darsim bor, balki darsdagi suhbatlarda yana sizlar bilan diydorlashamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala. Ustoz, yana va barakotuh. Xo'p, labbay. Qachon ertaga zoom qila olasizmi ustoz, bitta bahsga bir bolalar edi siz bilan. Rosa kutib o'tdi anchadan beri. Ay iloj bo'lsa. Mayli, bas asta tashamiz. Salomat bo'ling. Inshaalloh zo'r bo'ladi. Ustoz anchadan beri kutyapti-da. Bo'ldi, bo'ldi. Inshaalloh maslahat. Shu aqidaviy masalada. Xo'p. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, Facebook